Siz ham ozaman, ozaman deb hali ham ozolmayapsizmi? Ozish maqsadida ko'p ayollar oshqozonini operatsiya qildirishyapti, har xil dieta usulidan foydalanishyapti. Ozish jarayonida terilar xunuk bo'lib osilib, qurib, tabiiyligini yo'qotyapti. Agar siz ham ozish jarayonida коррекция фигуры muolajamizni olsanglar, yog'lar tezroq erishiga yordam beriladi. Limfa yaxshi ishga tushganini hisobiga отёк laringiz ketadi, teri chiroyli yig'ilib, ozishga yordam beradi. Massajda ishlatiladigan ish qurollarimiz dezinfeksiya qilingan bo'ladi va bir martalik постель, sochiq, тапочка, bosh kiyimlari sizlarga taqdim etiladi. 10 kun massajimiz asalli, quruq, лечебный, лимфодренажный, коррекция фигуры muolajalari qilinadi. Коррекция фигуры muolajasi ichiga apparat, modern terapiya professional o'qlovlari, hidsiz va allergiya chaqirmaydigan yog', бонка lar, скрабирование va oxirida антицеллюлитный krem surilib, стрейч bilan обертывание qilinadi. Обертывание qildirganimizdan keyin беговой da 10 daqiqa yurg'izamiz. Объем dan, вес dan yaxshi ketib, natija bomba bo'ladi. Siz ham shunaqa chiroyli коррекция фигуры massajini olmoqchi bo'lsanglar, har doimgidek Surayyo OTC sentriga murojaat qilinglar.